toshbaqa va chayon. Bir vaqtlar toshbaqa bilan chayon do'st kirishibdi. Kunlardan bir kun ular safarga otlandilar. Nog'oq yo'lda bir anhorga duch keldilar. Chayon o'ta olmasligini sezib, hayron bo'lib to'xtadi. Toshbaqa dedi: "Ey aziz do'stim, senga nima bo'ldi? G'amgin bo'lib turibsan?" "Birodar, men bu suvni qanday o'taman deb hayronman." Toshbaqa dedi: "G'am yema, orqangga mindirib seni bexatar o'tkazib qo'yaman." Toshbaqa chayon orqasiga mindirib suvga tushdi. Suzib bo'ratganda uning xulog'iga bir narsaning tiqirlagani eshitildi va chayonning harakatidan shubhalanib so'radi: "Eshitayotganim qanday ovoz? Sen nima qilyapsan?" Chayon javob berdi: "Hey, nishimning nayzasi seni qalqoniga urib-sindirib ko'rmoqdaman." Toshbaqa dedi: "Ey bemurvat, men o'zimni girdomga tashlab seni suvdan bexatar o'tkazmoqchi bo'lsam-u, sen orqamga nish ursang, bilasan-ku, nayzang meni qalqoniga zarar yetkaza olmaydi." Chayon dedi: "Mening tabiatim xoh do'st orqasiga bo'lsin, xoh dushman sinasiga bo'lsin, nish urmoqni taqozo etadir." Toshbaqa dedi: "Donishmanlar zoti yomonni tarbiyalasang, obro'yingdan mahrum bo'lasan, deb bekorga aytmaganlar?" dedi va toshbaqa suvga sho'ng'idi. Chayon esa suvga g'arq bo'lib halok bo'ldi.